kayıt dito yana bir marta bu mani YouTube'um ga video. Azizlar, bugun rossa ham qo'shiloq bayram. Sizga qo'shiloq bayram, lekin menga ham katta bayram. Bugun biz Aziz Abonu, Asayka talabamiz keldilar. Topiklari ikkilari bor, lekin til kursiga tezda kelishlar uchun. Va Bobur Shoh keldilar. Bobur Shoh bizi birinchi Enjom Sangimimizni birinchi taklif qilib bergan mehmonlari, opamizni farzandlari. Ikkalasi ham opamizni farzandlari. Qanaqa bo'ldi? O'zgina gapiring. Qanaqa? 4 yil. Shu uchun nima qildim? Oson bo'lmadi. Xuddi birovlar o'ylashadi, ham oddiy holda o'xshadi, lekin Şu kunni 4 yil kutdim ha. Chunki o'zim birinchi ishchi vizadan professional vizaga almashtirdim. Hozir o'shanda juda ko'p vaqt ketdi. Hozir men uchun bu juda ham qanaqa quvonchli kun bugun. Juda ham quvonchli kun. Men o'zim quvonib ketdim. O'zim farzandimni ko'rganda ekan. Qarin, necha yoshlarda bo'lmasam tashlab ketgansiz? Bobushoh necha yosh hozir? 15 yosh. Bobushoh 15 yosh. Aziza Bonu? 19 yosh. 19 yosh bo'lsa, demak 15 yoshligida 10 yoshligida, 10 yoshligida. Voxda, meni qizimdan ham kichkinaligida ekanda, demak nechinchi yil bo'ladi Bobushoh? 2009. 2009? İyi tasma bilan teng ekan. İyi meni qizim bilan teng ekan Bobushoh. Yoshligida tashab, men unaqa yurakni bilaman. Men anu koronavirusda qizimni Koreyaga tashab, o'zim O'zbekistonga ketib qolib, 6 oy qolib ketganmanda, u juda yomonda, u endi u dunyo oxirgi zamonida ketilgan. Juda yomon bo'lgan. Shunaqa 4 yil shu telefon ichida yashadim desam ham bo'ladi. Voy, voy. Endi xursandchilik. Mana ko'yingiz to'lib, endi mazza qilib yashaysiz. Bobushoh na ruskom govori. Nima xohlasangiz gapiring. Здравствуйте, меня зовут Бабур Шоух Наимов, живу в Бухарской области. И также я сейчас подготавливаюсь, чтобы сдать на IELTS. И я очень рад, что я приехал к своей маме сегодня. Благодарю. Бабур Шоух сейчас это, да? Колледж окупится. Была ты там, Дими? Уже кейнгильген на следующий год. Касса, мама колледж гитерса? Куданаки. Куданаки, куданаки сын. Бабур Шоух такой, ой, такой большой он. Ма, буйлары я мросу узкерыны. Oyisi ko'pgina ovqat bersa bo'yi o'sib ketadi ku. Ko'pgina mehrisi yetib borganda qarab bo'yi o'sib ketgan. Misolda misol. Ay sabonu, na tajikskom ili na ruskom? Xohlagan gapingizda gapiravering. Здравствуйте, меня зовут Азиза, мне 19 лет. Сегодня я приехала к маме сюда в Сеул. Буду учиться в ТЭКу на языковых курсах благодаря Узтелеком. А, Узтелеком. Уз Интернешнл. Благодаря УЗ Интернешнл я добралась сюда в скором времени. Ой, спасибо, я забыл. Альмар, чем ты сам собой лабиринт? Чао? Лабиринт, я пустил. Салам алейкум. Мене Анча Габбулды, Таврик Рэмэс. Мене Балон Хона Фамилия, Кыздары, Оғурлары Кегэнна, Таврик Рэмэс. Булар Тилекс Визасы Остекрып Келдилар. Топиклары Айнсизлары Бөлшек Харамастан. Көпчелей, мене бу Фасолсуадан, яни Kuzgu semestrgacha kutishga to'g'ri kelardi. O'shaning uchun tezlashtirish maqsadida Telex viza bilan mana keldilar. Dushanbadan o'qishga bog'ladi. O'qishlaringizga omad tilaymiz. Rahmat. I wish you good luck. Ingliz ham bir zo'r biladilar. Ingliz ham gapiraverik. Endi Bobur Shoh misollarida Hindiston tilim bilan mana Bonoxon opamiz bizga aloqaga chiqqanlari ancha bo'ldi. Ancha chiqib kelib, o'sha Hindiston tilidan maslahat qilib, yetki arzi o'sha o'tgan yilda O'tgan dekabrda boshida keldi. Dekabrda o'sha EFIKA ar meni vizam, lekin men chaqirsam bo'ladimi deb bizga murojaat qilganlarida o'sha Hejonsani bilan maslahat qilib, muammo yo'q deb aytib, mana taklifnomalarni, protestlarni qilishdi. Oxir mana elchixonada qanchada chiqdi viza? Bir 14-15 kunda chiqdi. 15 kunda chiqdi. 15 kunda chiqdi, lekin bularga birinchi chiqqani keyin ular kutdilar bular vizalar. Shuning hisobiga viza ancha bo'ldi chiqqanlariga. Lekin bunga siraz 3 oylik qilib bergan. Boshqalarga 1 oy bergan bo'lsa, bizga siraz 3 oylik qilib bergan. Chiqib ketish ham 3 oylik muddat edi. Chiqib ketmaydi. Xudo xolasa endi bulari Bobur Shohga o'sha F2, F1-R degan viza bor. O'shanga o'zgartirish ishlari olib boriladi. Xudo xolasa. Sizga o'qishlaringiz omad tilaymiz. Aytsa Bobur Shoh, udachi. Спасибо большое. Яна бір-бірімізді. Йо, удачи, росса омат тілеймін. Тоджинча, гапта, омат нема дегені?
Omad tojikcha. Omad yorshavat. Omad yorshavat. Omad yorshavar. Sizlarga ham katta rahmat. Omon bo'linglar. Rosa xursand bo'ldim. Rosa xursand. Rostini hozir men tasdiqlab beraman. Roza Ramazonda 27-chi kunida shunaqa kirib kelish. Buni qarang, Laylatul Qadr kechasi deyiladi. Shunaqa mehnatlarim shunaqa. Vo, vobshe, siz omadli onasiz. Vo, assalom, yig'lab. Rosa, siz yoqadigan narsa qilgansizki, manaqa sizga birdaniga baxt, shuncha qiyinchiliklar ham bo'lganmi, to'g'rimi? Birdaniga manaqa baxt berishi bu boshqa narsa-da. Voy, asablarim. Hamma rosa xursandman, hamma manaqa farzandini kutadigan ku, farzandini ko'radigan ku, shunaqa yaxshi kunlarda hamma farzandini tezroq bag'riga oladigan kunlarni ko'rishganlaringdan xursandman. И manam qanaqadir bugun o'zim farzandlarimni ko'rganda ki, nimadir bo'ldi, qarindoshlarimni ko'rganda ham xursand bo'lib ketdim. Birinchi 9 ball olgan Muhammad Ali do'stlariga katta rahmat, juda hissalari katta. Yaxshi ball olganiga. Qolgan maktab ustozlariga ham katta rahmat aytamiz. Voy, rahmat, katta bo'pti zo'r. Hammaga rahmat aka, eshitinglar, oxirigacha ko'ringlar videoni. Rahmat, katta.